بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عزيز مؤمن مسلمان لر الله تعالى جب يعدد حمد سنة على رمز برسن من إسلام عالم ده إن مبارك آي لردن برد قرالين ربيع الأول آي كرب كلده Rabiul Avval oyi juda ham katta-katta voqealarga, xotiralarga, hodisalarga to'la bo'lgan bir oydir. Bu oy Islom tarixida, Islom ummatining tarixida juda ham katta xayrlarga, yaxshiliklarga guvoh bo'lgan, vasila bo'lgan oy. Ana shu katta xayrlarning eng kattasi, bu oyda bo'lib o'tgan ishlarning eng buyugi bu Habibimiz qalbimizning tabibi gunohlarimizni qiyomat kunida Allohning huzurida shafoatchisi Habibimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamning tavallud topgan mavlid oylaridir. Alloh taolo bu oyni islom ummatiga barakotli qilsin. Mu'min musulmonlarni, yer yuzidagi barcha ummati islomiyani boshidagi musibatlarni, falokatlarni mana shu oy tufayli Alloh taolo tezroq aritsin. Musibatlardan, tashvishlardan, har xil ko'ngilsiz holatlardan Alloh taolo yer yuzidagi barcha insoniyatni, xususan mu'min musulmonlarni shu oyning barakotidan tinchlikka, ofiyatga, yaxshilikka Alloh taolo tezroq chiqarsin. Ma'lumki, Mavlid oyi payg'ambar sallallohu alayhi va sallamni ko'proq eslanadigan oy. Ko'p marta eslab aytamiz. Qadim zamonlarda mu'min musulmonlar Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamni o'rganish, o'qish, u zoti boborakotning hayotlarini tushunishga alohida bir oyni bag'ishlab yurishmagan, chunki ular doimiy holatda Payg'ambar alayhissalomning hayotlaridan bahramand bo'lishgan. Lekin bugungi kunda mu'min musulmonlarning ko'pchiliklari Rasululloh alayhissalotu vassalomning siyratlaridan, hayotlaridan, u zoti boborakotning hayot yo'llaridan ozgina bexabarliklari tufayli biz bu oyni shu Rasulullohni o'rganishga vasila va sabab qilib olishga o'rganib qolganmiz. Shu ma'noda mana shu oyni xuddi bir talaba qadim zamonlarda oldingi davrlarda sirtqi bo'lim bo'lgani kabi yilda bir marta, ikki marta ma'lum bir fandan yaxshi narsalarni o'qib olgani kabi mu'min musulmonlar bu oyni go'yoki payg'ambar alayhissalomning hayotlarini o'rganish uchun sirtqi bo'limda o'qishga kelgan oy deb olsalar, shunda fayzga barakotga to'la bo'ladi. Ma'lumki, hozirgi paytda islomni tushunish masalasida yo kimdir haddan tashqari g'uluv, chuqur ketishlik tufayli adashib ketyapti, yoki kimdir islomga juda ham yengil qarashlik bilan ular ham boshqa tomonga sho'ng'ib adashib ketishyapti. O'rta yo'l, mu'tadil yo'l, adolatli yo'l bu payg'ambar alayhisalotu vassalomni o'zlari bayon qilib bergan yo'lni tutsak shunda xayr bo'ladi. Ana shu munosabat bilan, mana shu mavludning sharofatidan mu'min musulmonlarimiz Rasululloh alayhisalotu vassalomning hayotlarini o'rganishsa, uzoti barakotning sunnatlariga amal qilishga kirishsa, ana o'sha mu'tadil yo'lni o'rganishni boshlanishi bo'ladi inshaalloh, xudo xolasa. Ma'lumki, diyorimizda uzoq yillardan beri, qadim zamonlardan beri Rasululloh alayhissalotu vassalomning muhabbatlaridan Mavlid oyi juda ham tantana bilan, juda ham katta shavq bilan, juda ham katta muhabbat bilan nishonlanadi. Mavludlar o'tkaziladi, xonadonlarda Rasululloh alayhissalotu vassalomga salovatlar aytiladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning hayotlari mu'min musulmonlarning oralarida o'zaro dars qilib o'rganiladi. Ana shu munosabat bilan hozirgi paytda butun dunyoda, musulmon o'lkalarining hammasida, hattoki oxirgi yillarda eshitib turibmiz, Saudiya Arabistonida ham bu oyda alohida mavlidga bag'ishlangan tadbirlar, rejalar, televideniyalarda bo'ladigan chiqishlar ham chiqib turgani bu yaxshilikka, xayrga sabab bo'layotganini bilib turibmiz. Biz ham mu'min musulmonlar Rasululloh alayhissalotu vassalomning siyratlarini, suratlarini, sunnatlarini, hayot yo'llarini shu oyda o'rgansak, ko'proq unga amal qilishga kirishsak,
Yana ham Allohning rahmati, barakoti ustimizga ko'proq yog'ladi. Gapimizni boshida aytib o'tgan gapimizni yana qaytaramiz. Ey Alloh, bu oyni sharofatidan, Rasuling payg'ambaring Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamning haqqi hurmatlaridan mu'min musulmonlarga o'zingni ofiyatingni yog'dirgin. Mu'min musulmonlarni boshlaridagi ba'zi bir tashvishli holatlarni tezroq uzoqlashtirgin. Butun yer yuzidagi insoniyatga islomni, Qur'onni Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamni mahbub qilgin, qalblarga muhabbatini solgin. Va sallallohu ala sayyidina Muhammadin va ala alihi va ashabihi ajma'in. Alhamdulillahi robbil alamin.